Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Siz yaxshimisiz? Bir meros masalasida savol bor edi. Xo'p. Endi bir kishi olamdan o'tgandan keyin xo'p. Undan qolgan anaqalarini, ya'ni undan qolgan boyliklari yoki o'sha unga tegishli bo'lgan narsalari farzandlari bo'lmasa qanaqa taqsim qilinadi? Umuman farzandi bo'lmasa boshqa qarindoshlarga qaraladi-da. Ya'ni o'zini o'sha aka-uka, opa singillari bor-da? O'shalarning orasida bo'ladi faqat. O'sha qarindoshlik aloqalariga ya'ni bog'liq meros, birinchi meros o'sha o'g'il farzanddan boshlanadi. Ulardan keyin ota-ona, mana shunga o'xshagan xotini, ayoli, shunga o'xshagan eng yaqinlaridan boshlab uzoqlashib boraveradi. Umuman merosga haqdor qarindosh yaqinlari bo'lmasa, uni kalola deydi. Kalolani merosi, ya'ni hech kimi yo'q. Hech kimi yo'qni merosini baytul mol oladi, davlat oladi va u keyin o'zi taqsimlaydi. Tushunarlimi? Rahmat ustoz. Salomat bo'ling. Tushunarli, rahmat.